Aziz o'g'il qizlarim, birgalikda boshlagan muhim loyihamiz Zamin Education ishtirokchilarini ko'rib turganimdan nihoyatda mamnunman. Bu birinchi qadamlaringiz, amalga oshirayotgan yangi ijtimoiy loyihalaringiz avvalo sizning ulkan g'alabangiz, qolaversa ota-onangiz, ustozlaringiz yutug'idir. Do'stlarim, shubhasiz siz bu imkoniyatlardan to'laqonli foydalanasiz. Qiziqarli dasturlar ustida ishlaysiz. Bilimingizni yanada oshirib, nufuzli o'quv yurtlariga kirasizlar. Zamin fondi bu yo'lda sizga doim yelkadosh bo'ladi, qo'llab-quvvatlaydi.